Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana sizlarga шоковый морозилка mizni video обзор ini qilyapmiz. Inshaalloh mana bu mahsulotlaringizni juda ham tez fursatda muzlatib berish uchun ishlab chiqarilgan. Tashqi ko'rinishlari bu. Hamma yo'q нержавейка dan. Juda ham tez sovutadi. Mana hozir -13 ga chiqdi сразу o'zi. -40 gradusga qo'yib qo'yganmiz. -40 gradusda. -40 gradusga qo'yib qo'yganmiz. Ichiga suv ham qo'yib qo'yganmiz. Inshaalloh buni mana hozir muzlashini ham ko'ramiz. Hurmatli kanalimiz a'zolari, mana шоковый морозилка mizni sinov jarayoni yakunlandi. Mana холодильник морозильник imiz o'chdi, -40 ga chiqdi. 20 minutga bormadi. 20 minutga bormadi. Endi ichidagi holatni ko'ramiz inshaalloh. Mana suv muzlatib qotirib tashlabdi mana. Ha. Mana. Kimga kerak bo'lsa, shunaqa шоковый морозилка ni aloqaga chiqaverasizlar. 20 minutga bormay muzlatib qotirib tashladi.